Menga qara. Qanday? Agar 24 soat ichida pullar qilib bermasang, o'lasan, tushundingmi? Hay, eshaklar! Ey, aya. Kimga o'xshadilaring, a sanlar? E, tur, san nima qilyapsan? Bor, boshqa joyda o'yna. Sanlar ertadan boshlab meni ishxonamda ishlaysan. Tushundingmi? A? Tushundingmi? Dadang зажигалка sini nima olasan? Tur, oldimga tush. Manaqa o't, manaqa o't. Oldimga tush. O'tay, ho'kiz, o't. Shu bilan boshingga yoraman, unang nimga deb bolalar. Ado qildilaring, tamom qildilaring. O, menga qara. Murabbo. Agar 5 minutda kashang jemasang, o'lasan ochdan. Nima? Sizlarga ham bitta-bitta aytaymi, yaxshi tushundilaringmi? Menga qara, bolalarni ajratmaysan, urishyapti-yu. Ayam gapini eshitmangmi? Ishkallarga aralashgan ko'rsa tering shilaman dedi. Agar ko'pchilik bo'lib ketib qolsa ham bor, bitta o'zlaring kelyapsanlarmi, muomala bilan chiqib ketlaring, hommi? Yurak hal qiladi, ko'pchilik emas. Главный si серьезный bo'lalaring. Bolajonlar, kimni dadasini puli ko'p, bola? Mani. Seni dadang nima ish qiladi? Biznesmen. Uylaring qayerda? Toshkent City. Uylaringda qachon odam bo'lmaydi ekan, ey? Yakshanba kuni tog'ga ketamiz biz. Yakshanba kuni tushamiz. Seni dadang nima ish qiladi? Man atam tergovchi. Ikkalangni ham gapingni eshitdim. Ikkalangni ham qamataman. Bog'chada yuraverib borku, o'zimiz temalar qolib ketyapti. Aka, iltimos, o'tib keting. Bor, uxla jangga. Agar 200 million topib bermasak, boshimiz bilan javob beramiz. Tushunyapsanmi? Nay, yengil. Vahshiy jonimga tegdi. Oxiri tinchib chiqyapman. Jinnimisan, birovning bolasi-yu. Xavotir olma, ey. Lala kuni yangi qadoqtasini tag'ib tinchib chiqyapman deyapman. Ha, ko'rinishi ozgina o'zgaribdimi? Ko'rinishini qo'yaver. Sifatda vahshiy katta o'zgarish bo'lgan. Namlikni o'tkazmaydi, yumshoqqina materialdan tayyorlangan, vahshiy botmaydi. Hop, zo'r ekan. 200 millionni qayerdan topamiz? Menimcha bu seryozni gaplar boshqa joyda gaplashishimiz kerak. Tuval yo'lda turib qoldik-ku.